Biz Qirg'iziston Respublikasining eng olisgi oblasti, Batken oblastini Laylak rayoni Isfana shahrida yashaymiz. Bizda bir poliklinika bo'lib, unda 70 сотрудник ishlaydi. Bizning Batken oblastimizda ham butun dunyoga pandemiya bo'lgan koronavirus qattalgan. Bizni Isfana shahrimizda Batkenga borib kelgan kontaktlar, Rossiyadan kelgan kontaktlar, Umradan kelgan kontaktlar, da'vatdan kelgan kontaktlar bor. Biz ularni holidan tez-tez xabar olib turamiz. Yana kunda kasallarni priyom qilamiz. Ammo bizda kunda almashmasdan kiyadigan xalatimiz bilan maskamizdan boshqa hech qanday formamiz yo'q. Agar bizga yordam bersangiz juda ham minnatdor bo'lardik. Bizga bir kunlik xarajatimiz uchun 70 сотрудникka 70 ta bir marta kiyib tashlaydigan xalat, 350 maska, 350 perchatka, 70 antiseptik, 50 ta gradusnik, 100 ta shpatel bir kunlik xarajatimiz uchun kerak. Agar yordam bersangiz juda minnatdor bo'lardik. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Rahmat.